али үйлөнбөгөн. Жалындай жаш эле. Дайым алдыга жүткүрчү. Үйүндөгүлөр сени бул иши тапшыр десе, мекенди ким коргойт апа? Мен коргосом ким коргойт деп алдыга жүгүрүп турчу эле. Азыр да жүгүрүп барып окко тосуп тур. Bu yaşta gitti emek var. Farzandetun باشه مردگی شهید شدیم. باور نکردم. زنگ دادم چند جواب نکردم. ولی سونی اومده برکت رئیس رئیسی به حالا اومده پاسپورت گرانت اومده ما باید نکنم. گران میبینم. از طرفی برای اون طرف همینجا یک هفته پیش یک بین همین همسرحدام و قرغیزستان همین خویله ها رو مایده مایده گرفتن بردم و نفهمیدیم چی گپه چی خبره. همین Мындан кийин кантип жашайбыз билбейм энди. Эркектер ам үй жай кылайын деп, бала багайын деп жактарда жүрөт. Инимиздеги кийимибиз, накидкамыз эчтекебиз калган жок. Биз мындай болуп кетет деп ойлогон жокпуз. Мурда ошол Ак-Сайда уруш болгондо бизде тынч эле болуп турган болчу да. Мындай эч качан мындай болгон эмес. Постоянно Ак-Сайда болгондо да бизде эч кандай мындай неме болгон эмес. Ошондой эле элестетип отурганбыз. Ошол күнү деле кечке иштедик. Анан кечинде саат бир 6лардан өтүппү милициялар келди. Тез жапкыла уже.